Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, mening ismim Shahboz. Mr. Falconing YouTube kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan yana bir qiziqarli mavzu haqida gaplashamiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Tayyor bo'lsangiz, qulayroq joylashib oling. Biz boshladik. Tasavvur qiling, agar yerdagi barcha kislorod birdan g'oyib bo'lsa. Ko'pga emas, bor yo'g'i 5 soniyaga. Unda nimalar sodir bo'lardi? Avvaliga 5 soniya nafas olmaslik unchalik katta muammo emasdek tuyulishi mumkin, chunki ko'pchilik bu muddatda nafas olmasdan bemalol tura oladi. Ammo tabiat va atrofimizdagi boshqa narsalar uchun bu juda katta o'zgarishlarga olib keladi. Kislorod atmosferamizning 21%ini tashkil etadi va u nafaqat nafas olish uchun, balki kundalik hayotimizdagi ko'plab jarayonlar uchun ham muhim ahamiyatga ega. Masalan, betonning mustahkamligi kislorod bilan bog'liq. Kislorod beton uchun maxsus biriktiruvchi vosita sifatida ishlaydi. Busiz beton shunchaki changdan boshqa narsa emas. Kislorod bo'lmaganda butun strukturalar parchalanadi, shuning uchun ham Hoover to'g'oni kabi yirik inshootlar bir zumda qulab tushadi. Metallar haqida gapiradigan bo'lsak, ularning yuzasida oksidlanish qatlami mavjud. Bu esa ularni bir-biriga yopishib qolishdan saqlaydi. Kislorod yo'q bo'lganda bu qatlam ham o'z-o'zidan yo'q qoladi va metallar o'zaro bir-biriga yopisha boshlaydi. Shuningdek, quyoshdan keladigan ultrabinafsha nurlardan himoya qiluvchi ozon qatlami ham aynan kisloroddan iborat. Kislorod yo'q bo'lsa, yerning ultrabinafsha nurlardan himoyasi ham yo'qoladi va kuchli quyosh chaqnashlari va halokatli radiatsiya xavfi tug'iladi. Kislorodsiz havo bosimi ham kamayadi. Bu esa ichki quloqlarimizga zarar yetkazishi mumkin. Bu xuddi dengiz sathidan birdaniga 2000 metr balandlikka chiqish kabidir. Bunaqangi bosimda quloq nog'orasi pardasi yorilib ketadi. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, bir umrga kar bo'lib qolasiz. Yana bir muhim o'zgarish shundaki, olov butunlay yo'q bo'lib ketadi. Bu shuni anglatadiki, millionlab avtomobillar ketayotgan joyda birdan o'chib qoladi va son sanoqsiz avtohalokatlar yuz beradi. Samolyotlar esa osmondan birin-ketin qulashni boshlaydi. Osmon butunlay qorong'i bo'lib qoladi, chunki quyoshdan chiqqan yorug'lik yer yuziga yetib kelishdan oldin havodagi kislorod zarralarida akslanadi va yorug'lik yuzaga keladi. Kislorod bo'lmasa, demak, yorug'lik ham o'z-o'zidan bo'lmaydi. Yer qobig'i ham katta muammoga duch keladi, chunki uning 45% kisloroddan iborat. Kislorod yo'qolganda yer qobig'i parchalanadi va sayyora juda katta zarar ko'radi. Ko'rayapsizmi, biz uchun ahamiyatsizdek tuyulgan kislorod bizga naqadar zarur. Shu kabi qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. Videoga like bosib, izohlarda o'z fikrlaringizni qoldirishni unutmang. Salomat bo'ling.